O'zbekiston qilichbozlik federatsiyasi. Vatanimiz sharafini xalqaro musobaqalarda munosib himoya qilishga qodir bo'lgan iste'dodli sportchilarni tayyorlash uchun hozirgi kunda avvalo prezidentimiz va hukumatimiz tomonidan sportchilarga barcha imkoniyat va qulay sharoitlar yaratib berilayotganligi tufayli o'zbek sportchilari jahon sport arenalarida mamlakatimiz dovrug'ini dunyoga taratmoqdilar. O'zbekiston qilichbozlik federatsiyasi tomonidan 2020-yil 10-iyul sanasidan boshlab respublikamizning barcha viloyatlaridan istiqbolli qilichbozlarni jalb qilgan holda onlayn o'quv yig'in mashg'ulotlari ishga tushirildi. Mazkur o'quv trening internetdagi Zoom ilovasi orqali 3 ta platformada kuniga 2 marta, ertalab va kechki payt yakshanba kunidan tashqari har xil yosh toifalari ishtirokida o'tkazilmoqda. Birinchi platformada qilichbozlik bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibiga kiruvchi sportchilar 104 nafar sportchi. Ikkinchi platformada 2005-2007 yillarda tug'ilgan sportchilar 111 nafar sportchi. Uchinchi platformada 2008 yilda tug'ilgan sportchilar 103 nafar sportchi qamrab olingan. Mazkur keng qamrovli innovatsion onlayn loyiha birinchilardan bo'lib O'zbekiston qilichbozlik federatsiyasi tomonidan ilk marotaba amaliyotga tatbiq etildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad sportchilar e'tiborini umumiy jismoniy tayyorgarlik hamda maxsus mashg'ulotlarga jalb qilishga qaratilgan. Aytish kerakki, kelgusida qilichbozlik bo'yicha birinchi respublika onlayn musobaqasini o'tkazish ham rejalashtirilgan. O'zbekiston qilichbozlari barcha yurtdoshlarimizni muntazam ravishda jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishga hamda karantin qoidalariga qat'iy rioya qilishga chorlaydi. Aziz yurtdoshlar, uyda qoling, sport bilan oshno bo'ling. Biz albatta bu ko'rinmas ofat koronavirusni birgalikda yengamiz. O'zbekiston qilichbozlik federatsiyasi.